Yolg'on gapirmang, yolg'on gapirmang nima? A, men o'zim emasman, men фейк man. Videoga rozi bo'lasizlar. Voy! Nima deyishdi? Men ketdim, короче, bo'pti sizlarga. Ля ты крыса, а? Брат, agar o'zingiz bo'lsangiz, mani kimga bijir bijir qo'yib yuboring. Nima deyapti? Qachon tashlab berasiz? Ya. Aldayapti, meni ovozini o'zgartirib olishi ham mumkin. Darmiya opa Telegramni skrinshot qilganda, ana userini yana ustiga qizilda bo'yab qo'ygan, bizani yozmasin deb. E, o'zi emas, Guli, ishlanmas, e. Sodda bo'lma, Guli. Ayol kishini azoblash yaxshi emas. Uni tirikligicha yondirib yuboramiz. E, Madi, qarang, bu bola 97 sal kichkinaman men, Madi bilan xotini ham bor. Xudodan qo'rqmaysanmi?